Respublikamizda cho'milishga ruxsat etilgan va cho'milish taqiqlangan ochiq suv havzalari bor. Cho'milish taqiqlangan havzalar, daryolar, ariqlar, kanallar. Bunday joylarda cho'milish taqiqlanadi. Ya'ni oqar suv havzalarida cho'milish mumkin emas. Bugun Yeliqal'a tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari olib borgan targ'ibot tadbirlarida ham o'smirin yoshlarga ana shu qoidalar batafsil tushuntirildi. Ochig'ini aytganda, targ'ibot tadbirlari davomida biz bu yerda doim cho'milamiz. Kecha ham shu yerda cho'mildik, bu joy xavfsiz edi, deganlar ham bo'ldi albatta. Bu joy kecha xavfsiz bo'lgan bo'lishi mumkin, ammo ko'za kunda emas, kunida sinadi degan gap bekorga aytilmagan. Ming afsuski, joriy yilda yoz mavsumida suvda cho'kish holatlari ko'p aniqlangan va bularning aksariyati o'lim bilan yakunlangan. O'tkazilgan targ'ibot tadbirlarida favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari tomonidan suv havzalarida cho'milayotgan yoshlarga tushuntirish ishlari olib borildi va ogohlantirish berildi. Taqiqlangan hududlarda cho'milayotganlar esa ma'muriy javobgarlikka tortildi. Mutaxassislarning ma'lumotlariga ko'ra, suvda cho'kish holatlarining deyarli qismi taqiqlangan hududlarda cho'milish oqibatida yuzaga kelgan. Shu o'rinda ko'pchiligimiz uchun yana bir muhim gapni aytib o'tsak, odatda cho'kib ketganlarning do'stlari yaxshi suza olardi, yaxshi cho'mila olardi, doim shu yerda cho'milganmiz, lekin nima bo'ldiki, suvda cho'kib ketdi, biz ham hayronmiz, deyishadi. Bunga sabab esa qizib turgan tana sovuq suvga tushishi bilan barcha hujayralar ishga kirishadi. Xalqimizda tomiri tortishib qoldi degan gap bor. Qizib turgan asab tolalari sovuq suvga tushishi bilan tortishib qoladi. Yana shu tortishish natijasida oyoq harakatlanolmay qoladi, qo'l harakatsiz bo'lib qoladi. Natijada jismonan baquvvat bo'lgan inson yaxshi suza oladiganlar ham bunday paytda ojiz qoladilar. O'rganish natijalari shuni ko'rsatadiki, kunning o'ta issiq vaqtida to'q qoringa yoki och qoringa suvda cho'milish ham tavsiya etilmaydi. O'tkazilgan targ'ibot tadbirlarida bu borada aniq tushuntirishlar berildi. Shu o'rinda yana bir muhim tavsiya. Hozir yoz fasli, bolalar uchun ta'til davri. Bu davrda ota-onalar farzandlariga e'tiborli bo'lib nazorat ostiga olsalar foydadan xoli bo'lmaydi.